1877 yilgi hisobga ko'ra o'sha davrdagi eng badavlat inson bu Cornelius Vanderbilt bo'lib, uning hisobida u olamdan o'tgan kuni tasavvur qiling 165 milliard dollar mablag' mavjud bo'lgan. Bu esa o'z navbatida uning o'sha davrdagi jahondagi eng badavlat shaxs ekanidan dalolat bergan. Cornelius Vanderbilt 1794 yilda may oyida Amerika Qo'shma Shtatlarida oddiy kambag'al qayiq yasovchi usta xonadonida dunyoga kelgan. U o'zining kuchi bilan o'sha davrning eng badavlat kishisiga aylangan. Assalomu alaykum. Turfa olam bugungi videoroligida sizning e'tiboringizga insoniyat tarixidagi eng badavlat va boy kishilar haqida ma'lumot beradi. Muxlislarimizdan esa qisqa hijron uchun uzr so'raymiz. Ishoning, bunga arziydigan sabab bo'ldi. Demak, boshladik. Mark Litsini Kras qadimgi Rim sarkardasi va yetuk siyosatchi bo'lgan. U nafaqat Rim Respublikasini Rim imperiyasiga aylantirgan, balki o'zi uchun yetarlicha boylik ham to'plab ulgurgan. Mark Litsini o'zining olamdan o'tgan akasini xotiniga uylangandan keyin juda boyib ketadi. Bu davrda uning akasi Rimning eng ko'zga ko'ringan kishilaridan biri bo'lgan. Mark Litsini Kras uning xotiniga uylangandan keyin akasining qariyb barcha boyliklariga ega bo'ladi va ayni damda Rimdagi eng yirik qul bozorlarini va konlarini sotib oladi. Endi faktlar. Eramizdan avvalgi 53 yilgi hisobga ko'ra Mark Litsini Krasning boyligi 170 milliard dollarga teng bo'lgan ekan. Buni esa bugunning eng yirik ommaviy axborot vositalaridan biri sanalgan Amerika Qo'shma Shtatlarining Times jurnali moliyachilar hisoblagan ekan. Henry Ford nomini nafaqat bugun, balki kelajak kishilari ham unutolmaydi. Ford dunyoga insonlarni boshqacha ko'z bilan qarashga majbur qildi va u bunga erishdi ham. U 1860 yil 30 iyulda Amerika Qo'shma Shtatlarining Michigan shtatida tavallud topdi. 13 yoshida unga otasi cho'ntak soat sovg'a qilganda, Henry uni o'z qo'llari bilan qaytadan yig'ib chiqdi. 1891 yilda Henry Fordga Edisonning elektr kompaniyasi muhandislik lavozimini taklif qildi. Oradan 2 yil o'tib, Henry Ford o'z kuchi yordamida katta muhandis bo'ldi. 1893 yilda Henry Ford kvadratsikllari nomli ilk avtomobillarni ishlab chiqarishni yo'lga qo'ydi. 1947 yilning 7 aprelida Henry Ford og'ir dard bilan olamdan o'tgandan keyin tasavvur qiling, uning shaxsiy hisobida 186 milliard dollar mablag' mavjud bo'lgan. Bu so'zimiz esa o'z navbatida Henry Fordni o'z davrining eng boy va badavlat shaxsi ekanligidan dalolat beradi. Andrew William Mellon dunyoga bir kishini haqiqatdan hamma sohada ham yetuk inson bo'lishi mumkinligini ko'rsatib bergan shaxsdir. U 1855 yilning 24 martida Pittsburghda olamdan o'tadi. 20 yoshida u otasi bilan o'zlarining oilaviy shaxsiy bankida faoliyat qilishni boshlaydi. 1882 yil esa mazkur bank to'laligicha uning ixtiyoriga o'tadi. Andrew William Mellon Amerika Qo'shma Shtatlaridagi eng kuchli moliya vaziri bo'lgan. Shundan keyin u alyumin ishlab chiqaruvchi kompaniyaga asos solgan. Oradan hech qancha vaqt o'tmay turib, Andrew William Mellon neft qazib oluvchi va uni qayta ishlovchi kompaniyaga ham asos soladi. 1920 yillarda Andrew Mellon nafaqat Amerika Qo'shma Shtatlarining, balki butun dunyoning eng badavlat kishisi bo'lgan. Yana faktlarga yuzlanamiz. 1920 yilda Andrew William Mellon hisobidagi sof foyda, tasavvur qiling, 188 milliard dollarga teng bo'lgan. Usmon Alixon, yana bir nomi Asaf Jah 7. Bu kishi Osiyoning va dunyoning eng badavlat shaxslaridan sanalgan. Biroq buni kamchilik bilgan. U 1886 yilning 6 aprelida Haydarobodda dunyoga kelgan. Bu davrda Haydarobod alohida kichik bir davlat sanalgan. Shahzoda 37 yoshga to'lganda unga otasidan Haydarobod taxti meros qoladi. U eng kuchli siyosatchilardan biriga aylanadi desak mubolag'a bo'lmaydi. Endi faktlar.
Usmon Alixon davrida Haydarobodda shu qadar o'zgarishlar bo'ladiki, u ko'pchilik ezgu ishlarni o'z shaxsiy hisobidan qiladi. Jumladan Haydaroboddagi eng katta kuchga ega bo'lgan Nizom Sag'ar suv omborini qurdiradi. Haydarobodga temir yo'l olib boradi. Elektr toki o'tkazadi. Bundan tashqari Haydarobodda aviatsiya paydo qiladi. Usmon Alixon 1967-yilda vafot etgan bo'lsa, o'sha davrda uning hisobida 230 milliard dollar va 7 ta xotin bilan birgalikda 42 ta kanizak bo'lgan ekan. Bu endi juda katta davlat to'g'risi. Biz puldan tashqarilarni aytayapmiz. Turfa olamni kuzatishda davom eting. Yana bir yangilik. Gitlerning qizi borligi va uning tirik yoki o'ligligini bilishni istasangiz, bizga 1000 ta like kerak bo'ladi. Sababi bu ma'lumotlar shunga arziydi. Bular haqiqatdan yangilik bo'ladi. Turfa olamda qoling.